Assalomu alaykum, azizlar. Hammangiz yaxshimisan? Umid qilamanki, barchangiz sog'-salomat yuribsiz. Bugungi videoda sizlarga Triple Star platformasida qanday qilib hisob yaratish va eng zo'r bonusni olish mumkinligini tushuntirib beraman. Agar 99 promokoddan foydalansangiz, akkauntingiz to'liq tasdiqlangan bo'ladi va 100 mega bonus qo'lga kiritasiz. Bonusni ro'yxatdan o'tkazish va olish tartibi. 1. Triple Star ilovasini yuklab oling va o'rnating. Video tavsifida ko'rsatilgan havolani bosing va Triple Star veb-saytiga o'ting. 2. Ro'yxatdan o'tish, registratsiya tugmasini bosing. 3. Triple Star ilovasini telefoningizda oching va registratsiya bo'limini tanlang. Bu yerda 3 ta asosiy ro'yxatdan o'tish usuli mavjud. Bir bosishda. Telefon orqali. Email orqali. Eng ishonchli usul telefon raqami orqali ro'yxatdan o'tish. Telefon raqami orqali registratsiya qilish uchun telefon raqamingizni kiriting. Valyutani tanlang. Promokod maydoniga 99 kodini yozing. Promokod juda muhim. Agar siz 99 kodini kiritmasangiz, akkauntingiz to'liq tasdiqlanmaydi va bonusni qo'lga kirita olmaysiz. Shuning uchun albatta promokodni kiritishni unutmang. Keyingi bosqichlar. Belgilangan katakchani tanlang, shartlarga rozilik. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Men robot emasman ni bosib tapcha testdan o'ting. Ba'zan mototsikl yoki svetoforlarni tanlash so'ralishi mumkin. Agar birinchi urinishda o'tmasa, qayta urinib ko'ring. SMS orqali tasdiqlash kodini oling va kiriting. Agar hammasi to'g'ri bo'lsa, akkauntingiz ochiladi, ammo hali to'liq tasdiqlanmagan bo'ladi. Hisob kerak, tekshirish. Agar akkauntingizni tasdiqlamasangiz, to'lov qilish yoki pul yechib olish imkoniyati bo'lmaydi. Menyu tugmasini bosing va shaxsiy profil bo'limiga o'ting. Shaxsiy ma'lumotlarni kiritish bo'limini tanlang. Pasportingiz haqidagi quyidagi ma'lumotlarni shu yerda to'ldiring. Viloyat, shahar, yashash manzili. Hujjat turi sifatida ID kartani tanlang va ID raqamingizni kiriting. ID hujjatining berilgan sanasini to'g'ri kiriting. Barcha ma'lumotlarni kiritgandan so'ng saqlash tugmasini bosing. Sizning hisobingiz to'liq autentifikatsiya qilinadi va faol bo'ladi. Pul qo'yish va o'yin boshlash. Agar siz balansingizni to'ldirmoqchi bo'lsangiz, to'ldirish uchun tugmasini bosing va quyidagi usullardan birini tanlang. Viking Play, Humo, Ustart, Monego, Tron va boshqa usullar orqali to'lov qilish mumkin. Tayyor. Endi siz Triple Star platformasidan foydalanishga to'liq tayyorsiz. Muhim eslatma. 99 promokodini kiritishni unutmang. 100 bonusga ega bo'lish uchun hisobingizni to'liq tasdiqlang. To'g'ri ma'lumotlarni kiritganingizga ishonch hosil qiling. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, obuna bo'ling va do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videolarda ko'rishguncha. O'yin omadli kelsin.